35 ming dollarga 3 xonali, azizlar, ketdik, обзор ni qilib beraman. Xo'p, azizlar, jihozlari bilan sotiladi. Aytgancha, 6 metrlik balkoni ham mavjud. Xo'p, детский комната. Так, родительский спальня. Ikkinchi qavat, azizlar, aeroport o'yinchalari. Xo'p, mana bu yeri кладовка, кладовка si bor. Xo'p, санузел. Va oshxona va 6 metrlik balkoni ham mavjud, azizlar. 3 xonali ikkinchi qavat, azizlar, va mana bu yer garaj, ana иномарка turibdi va yonidagi yerchasi ham bu xonadonga taalluqli, azizlar. 35 ming dollar, aeroport lokatsiyasi. Telefon qilinglar, baraka qilinglar, o'zlaringizni asranglar.